Rossiya janubidagi Krasnodar o'lkasi Adige mintaqasidagi aviabazaga hujum ortidan aholi evakuatsiya qilindi. Adige rahbari Murat Kumpilov payshanba kuni ertalab Maykop hududidagi harbiy aerodrom uchuvchisiz uchoqlar hujumiga uchragani va harbiy aerodrom atrofidagi qishloqlardan aholi evakuatsiya qilinganini aytdi. NASA sun yo'ldosh xizmati qayd etgan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra aerodromdagi yong'inga aviatsiya yoqilg'isi omboridagi yong'in sabab bo'lgan. Krasnodar oliy harbiy aviatsiya maktabining 272-chi o'quv aviatsiya bazasi Xankaya harbiy aerodromida joylashgan. Rossiya mudofaa vazirligi payshanba ertalab mamlakatning bir qancha hududlarida jami 92 ta dron urilganini e'lon qildi, biroq hisobotda Adige haqida gapirilmagan. Bir kun avval Ukraina harbiylari Krasnodar o'lkasi janubidagi yuzlab hujumchi dronlar saqlanadigan harbiy bazani yo'q qilganini bildirgandi. Ukraina qurolli kuchlari Oktyabrskiy yaqinidagi 400 ga yaqin shahid rusumidagi hujumchi dronlar saqlanadigan bazaga hujum qilgan. Rossiya obyektiga hujum Ukraina harbiy dengiz kuchlari va xavfsizlik xizmati SBU tomonidan Krasnodar shahri shimolidagi Oktyabrskiy aholi punkti yaqinida amalga oshirildi, deyiladi Ukraina bosh shtabi bayonotida. Kuzatuv nazorat natijalariga ko'ra nishon aniq urilgan va maydonda ikkilamchi portlashlar ham bo'lgan, deyiladi hisobotda. Rossiya matbuotida hujum haqida hech narsa aytilmadi. Eslatib o'tamiz, 9-oktyabr kuni ertalab Ukraina kuchlari janubi g'arbiy Bryansk viloyatidagi Rossiya harbiy arsenaliga ham zarba bergan edi. Ukrainaga urushning 960-chi kuni xronikasi bilan tanishing. Men Hurmat Bobojon, assalomu alaykum. Ukraina so'nggi 4 kunda Rossiyaning kamida 4 ta bazasiga zarba berdi. Planet Lab shirkati 9-oktyabr kuni sun'iy yo'ldoshdan olingan suratda Feodosiyadagi neft omboridan yong'in va tutun ko'tarilayotgani ko'rinadi. Ukraina harbiylari 7-oktyabr kuni dushanba kuni Rossiya tomonidan bosib olingan Qrimdagi neft terminaliga zarba bergan edi. Ukraina rasmiylariga ko'ra Feodosiya terminali Qrimdagi neft mahsulotlarini qayta yuklash va tortish bo'yicha eng yirik terminal hisoblanadi. Bu terminaldan Rossiya bosqinchi armiyasi ehtiyojlarini qondirish uchun foydalanilgan, deyiladi Ukraina harbiylari bayonotida. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Germaniyaning Ramshteyn shahrida shanba kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan yig'inning qoldirilganidan so'ng ittifoqchilar sammitning yangi sanasini tezroq e'lon qilinishini kutmoqda. Ramshteyn sammiti AQShda Milton to'foni sabab prezident Joe Biden Germaniyaga kela olmagani ortidan qoldirildi. Biden Milton to'foni oqibatlarini bartaraf etish ishlarini nazorat qilish zarurati tufayli tashrifini bekor qildi. Yaqin kunlarda yig'inning yangi sanasi ma'lum bo'ladi. Barcha hamkorlarimiz bilan g'alaba rejasini amalga oshirish va uning aniq tafsilotlarini muvofiqlashtirish uchun qulay fursat bo'ladi bu yig'in. Voyenniy punktiv, yaki posiluyut nas na fronte. Xorvatiyaning Dubrovnik shahrida bo'lib o'tayotgan 3-chi Ukraina Janubiy Sharqiy Yevropa sammitida so'zlagan Ukraina rahbari Kiyev o'zining muhim ittifoqchilari jumladan AQShning qo'llab-quvvatlovga umid qilayotganini ta'kidladi. Ukraina va Janubiy Sharqiy Yevropa davlatlari o'rtasidagi sammit 2022 yil avgustida Gretsiyaning Afina shahrida va keyin Albaniyaning Tirana shahrida bo'lib o'tgan sammitdan keyingi 3-chi yig'indir. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Mariya Zaxarova agar Kiyev AQSh yetakchiligidagi NATO kabi harbiy bloklarga qo'shilib betarafligini yo'qotsa, Ukrainada adolatli tinchlikka erishish imkonsiz bo'ladi deb aytdi. G'arbning Ukrainani NATO ittifoqiga tortish istagi, uni Rossiya bilan qarama-qarshi qo'yish urinishlari mojaro boshlanishining asosiy sabablaridan biri ekanini unutmaslik kerak. Boris Johnson, теперь её подхватил Stoltenberg, как мы видим. Zaxarovaning so'zlariga ko'ra, Moskva Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya deb atagan narsa NATOning sharqqa tomon kengayishiga bir javobdir. Rossiya prezidenti Vladimir Putin agar Kiyev Moskva da'vo qilgan katta hududdan voz kechishga rozi bo'lsa va NATOga a'zo bo'lishdan voz kechsa, tinchlik muzokaralari boshlanishi mumkinligini aytib keladi. Kamala Harris CBS telekanali muxbiri bilan suhbatda Rossiya rahbari Putinni qotil diktator deb atadi. AQSh prezidenti etib saylangudek bo'lsa, Rossiya va Ukraina o'rtasida tinchlik bitimi tuzish yo'llarini topish maqsadida u bilan, ya'ni Putin bilan ikki tomonlama muzokaralarga kirishmasligini aytdi. Demokratlardan prezidentlikka nomzod AQShning joriy vitse prezidentining bu bayonotda Amerikadagi eng mashhur CBS telekanalining 60 daqiqa ko'rsatuvida yangradi.
AQSh Ukrayna vakillari ishtirokisiz Rossiya bilan muzokaralarga kirishmaydi. Ukrayna ishtirokisiz ikki tomonlama muzokaralar bo'lmaydi, dedi Harris. Ukrayna o'z kelajagini belgilashda o'z so'zini aytishi kerak, dedi Harris. Harris Ukrayna'nın NATO'ya kirishini qo'llab-quvvatlaydi mı degan savolga javob berishdan qochdi. Agar o'sha payt kelsa, biz bu muammolarni hal qilamiz, deya qo'shimcha qildi u. Oq uy matbuot kotibi Karin Jan-Pyer sobiq prezident Donald Trump Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan 2021-yilda lavozimini tark etganidan keyin 7 marta telefon muloqoti o'tkazgani haqidagi xabarlar to'g'ri bo'lsa, bu Biden ma'muriyati uchun tashvishlanarli ekanini aytdi. Jurnalist Bob Woodward o'zining urush kitobida Trumpning ismi oshkor etilmagan yordamchisiga iqtibos keltirgan holda Trump 2021-yilda Oq uyni tark etganidan beri Putin bilan telefonda 7 marta muloqot o'tkazgan bo'lishi mumkinligi haqida yozgan. We're not aware of those calls. I certainly Bu qo'ng'iroq so'zlashuvlardan xabarimiz yo'q. Ammo agar bu haqiqat bo'lsa, biz uchun bu tashvishlanarli hol bo'ldi. Agar rost bo'lsa, albatta. Lekin bunday telefon so'zlashuvlar bo'lganini tasdiqlay olmayman. Rossiya fuqarolarining qariyb yarmi, ya'ni 47% Rossiya qo'shinlarining Ukrainaga bostirib kirishi foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirdi, deb hisoblaydi. Bu ko'rsatkich Levada Center tomonidan sentyabr oyida o'tkazilgan ijtimoiy so'rov natijasidir. Qayd etilishicha, bu Ukrainada keng ko'lamli urush boshlanganidan buyon eng yuqori ko'rsatkich bo'lib hisoblanadi. Albatta, o'tgan 1 yil davomida Putin tomonidan boshlatilgan maxsus harbiy amaliyot manfaatli ekaniga ishongan kishilar soni 10%ga, ya'ni 38%dan 28%ga kamaygan. Shuningdek, jangovar harakatlar muvaffaqiyatli olib borilyapti deb hisoblovchi rossiyaliklar soni ham qisqarib bormoqda. Fevral oyida bunday fikrda bo'lgan fuqarolar 70%ni tashkil etgan, endilikda ular soni 10%ga kamaygan. Sentyabr oyiga kelib, Rossiya bilan Ukraina o'rtasida tinchlik muzokaralari olib borilishini kerakligini so'ralganlarning 54% yoqlagan. Muntazam ravishda ijtimoiy va marketing tadqiqotlari olib boruvchi Yuri Levada noqiyomat tahliliy markazi yoki Levada Center 2016-yili Rossiya rasmiylari tomonidan xorij agent deb tan olingan edi. Tashkilot vakillari bu fikrga qo'shilmaydilar. Levada Center so'rovlari natijalari davlat ijtimoiy xizmatlarining so'rov natijalaridan katta farq qiladi. Milton to'foni 13 oktyabrga o'tar kechasi AQShning Florida shtati g'arbiy sohiliga urildi. Shamol kuchi kutilganidan biroz pastroq bo'ldi, soatiga 165 km tezlikni tashkil etdi. AQShdagi to'fonlarni kuzatish milliy markazi uni ikkinchi toifaga o'tkazdi. Biroq Milton hali ham halokatli to'fon bo'lib qolmoqda va markaziy prognoziga ko'ra u Atlantik okeaniga chiqib ketgunicha shunday bo'lib qolaveradi. Avvalroq tabiiy ofat natijasida kamida 2 kishi halok bo'lgani xabar qilingandi. Hozirda to'fon Floridaning sharqiy sohili tomon harakatlanmoqda. Uning Lakeland, Kissimmee va Orlando shaharlari kamida Canaveral burnidan o'tishi kutilmoqda. AQSh favqulodda vaziyatlar federal agentligi Din Crossvell Florida aholisini boshpanalarini tark etish harakatlaridan ogohlantirib, Milton hali ham halokatli kuchga ega ekanini ta'kidlagan. To'fon yaqinlashish arafasida Floridada yashovchi 5 milliondan ziyod odamga majburiy yoki tavsiyaviy evakuatsiya haqida xabarlar berildi. Tabiiy ofat hududidan 2 millionga yaqin odam ko'chirildi. Bu shtat tarixida eng katta evakuatsiya bo'ldi. 10 oktyabr tongida Milton tufayli 1 milliondan ko'proq odam elektrsiz qoldi, deya xabar berdi Associated Press agentligi kommunal hisob tizimi ma'lumotiga tayangan holda. Kecha oqshom AQSh prezidenti Joe Biden floridalik qator mulozimlar bilan telefon orqali muloqot qilib, agar to'fon oqibatlarini bartaraf qilish bo'yicha qo'shimcha yordam kerak bo'lsa, unga to'g'ridan-to'g'ri qo'ng'iroq qilishlari mumkinligini so'ragan. Shuningdek, Biden floridaliklarni xavfsizlik talablariga rioya qilishga chaqirgan. Bu tom ma'noda hayot-mamot masalasi, deya ta'kidladi Biden. Avvalroq AQSh prezidenti Floridaga yaqinlashayotgan to'fon tufayli Germaniyaga safarini kechiktirgan. Biden Germaniyada Ramshteyn formatida Ukraina bo'yicha muloqot guruhi uchrashuvida ishtirok etishi kerak edi. Milton joriy yilda Florida hududiga yopirilgan to'fonlarning 3-uchinchisi bo'ldi. To'fon mavsumida bunaqa holat avval faqat 5 marta kuzatilgan bo'lib, ularning so'nggilari 2004 va 2005 yillarda bo'lgan. Sentyabr oyi oxirida Florida va yana boshqa bir necha
shtatda kuzatilgan Helen to'foni natijasida kamida 230 kishi halok bo'lgan, sohil bo'yi hududlarni suv bosgan, avtoyo'llar va uylar vayron bo'lgan, daraxtlar qulagan, 2 milliondan ziyod iste'molchi elektrsiz qolgan edi. Milton va Helen singari to'fonlar iqlim o'zgarishi tufayli shiddatliroq bo'lib bormoqda. Ular yildan yilga ilib borayotgan okean suvlari bilan tuyunib boryapti. Haroratning iliqligi esa ularga namni ko'proq ushlab turish imkonini bermoqda. Livanda tong saharda Beyrutning janubiy chekkasida tutun ko'tarilmoqda. Isroil kuchlari va Eron tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan Hizbulloh o'rtasidagi quruqlikdagi to'qnashuvlar Livan janubidagi tog'li chegara bo'ylab chorshanba kuni avj oldi. İsrail'in Livan'ı bombardıman kılışı 2100'den artık adam ölümüne sebep oldu. 1 milyondan ziyat kişi uylarını taşlap geçişe mecbur oldu. Gazodagi uruş bilan boshlanib, bir yıldan buyon davom etib kelayotgan chegara janglaridan so'ng İsrail hujumni kengaytirdi. İsrail Hizbullohning raketa va dron hujumlari tufayli evakuatsiya qilingan minglab fuqarolarini uylariga qaytarish uchun janglarni davom ettirayotganini da'vo qiladi. Hizbulloh 2023 yil 8 oktyabrda Hamas İsrail janubiga qilgan hujumning ertasiga yoq İsrailning shimoliy hududlariga raketalar otishni boshlagan edi. AQSh prezidenti Joe Biden telefon orqali İsrail bosh vaziri Benjamin Netanyahu bilan İsrail armiyasi rejasini muhokama qildi. Oq uy va Netanyahu ofisi bo'lib o'tgan telefon suhbati to'g'risida bir vaqtning o'zida ma'lumot berishgan, biroq muloqot tafsilotlariga to'xtalishmagan. Reuters agentligi mudofa vaziri Yoav Galantning İsrail axborot vositalariga yoyilgan bayonotidan iqtibos keltirgan. Javobimiz halokatli, aniq va eng avvalo kutilmagan bo'ladi. Ular nima va qanday sodir bo'lganini anglashga ulgura olmay qolishadi, biroq natijani ko'rishadi degan İsrail mudofa vaziri. Yaqin Sharqi Eron qo'mondonligi bir necha kun avval İsrailga bergan raketa zarbalariga İsrail tomonidan berilajak javobni kutmoqda deb yozgan edi Reuters. Bugun ana shular Ukraina, Yaqin Sharq, O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalarini Ozodlik sayti va tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga albatta like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.